Ha, nesiga ham chiqarib berasiz. Qanchadan to'lov qilishadi bo'lsa yo nolga ham berasiz. 50% qilsa. 50% qilsa nesiga ham berasiz. 100 dollarda o'tib beraman. 100 dollar. Musa avtodan keldim desa, 100 dollarda o'tib beraman. Gap. Assalomu alaykum Musa avto qadrli obunachilar. 2026-yil 17-may kuni Namangan avtomobil bozoriga chiqamiz. Bozorda bo'layotgan real narxlarni bilmoqchi bo'lsangiz, albatta Musa avtodan uzoqlashmang. Assalomu alaykum. Sizlardan ham aka? Assalomu alaykum. Akasiz yaxshimi? Ma'lumotini ayta olasizmi aka? 2023 Aha. 195 ming yurgan, 9 ming debdimiz. Краска sichi? Tomdan pasti qaralgan xolos, kaltagi yo'q, удар i yo'q. Kaltagi yo'q. Yo'q. Ob bo'lishi 9 ming. Baho qildim bozor. Ya bozor qurib Nima turibdi qilibdi? baho. Issig'i. 7,5 7600 ko'radi. 9 ming tushib beramiz. Ha. Telefon nomerini aka? 93lik 677 24 88. 677 24 88. Hmm. Assalomu alaykum. Akacimiz, Assalomu alaykum. Nimadan qanaqa ekan? Aka 23 yili Aha. 30 ming yurgan. 30 ming yurgan. To'rtta baloni yaxshi, yumshoq balon bor. Краска si toza. Gazi bor. Metan gaz. Metan Поколение? gazi bor. To'rtinchi поколение. Краска sichi? Краска si toza xudo xohlasa. Narxi nechi pul deyapsiz? 13,5 ming kam bo'ldi. Bozor, bozor nechi pul qildi? Issig'i. Bozor har xil aka endi. Eng aziz yoqqan sizga yoqqani. Da TVsga berasiz-ku. Ha, shunaqa 12,5 qilishdi. 12,5 ming qildi. Bermadim. Yil 23 deydi. 23. Telefon nomeringiz aka? 99lik 615 24 33. 615 24 33. Aka, Alloh bozoringizni bersin, salomat bo'ling. Tracker 2 2023 yil Aha. qutida gaz baloni bor. Propan. Metan propan. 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 Mhm. Probegi 440 45 ming. Probeg. 45 ming. Краска si? Краска si toza. Dokumenti dokument bo'laveradi. Hammasi bo'laveradi. Parol qo'yib qo'yilgan. Hammasi bor. Narxi nechi pul deysiz? 16,5 deyapmiz endi. Nechi pul qilibdi aka issig'i hali. Obunachimiz ko'p sog'il sotdi bo'libdi yaxshi. 15 15,5 bo'ldi. 15 15 yarim. Shu atrofida bo'lyapti. Ha, aqay baqay o'sib turibdi. Hmm. Telefon nomeringiz aka? Telefon nomer 94 Aha. 671 671 78 99. 78 99. Aka aloqa chiqishadi. Salomat bo'ling akam. Xo'p. Assalomu alaykum. Sizlarning ham aka? Akachi, Hasan yaxshi deymiz. Mana bu yerdan ayta olasizmi aka? 2020 Aha. 150 ming пробег bosgan. Uchinchi pozitsiya avtomat, konditsioner, обвеска, hamma narsalar ishlaydi. Aha. Mayli bu rol, video registrator, antiradarlari bor, balonlari joyida xudo xohlasa. Краска si. Краска si 15% bor. Bitta eshik крыло karniz. DTP bo'lmagan. Yo'q, yo'q. Sepilgan xolos, ustidan ichiga o'tmagan. Yuzaki. Yuzaki. Narxi nechi pul deysiz aka? 95. 9,5 ming. Nechi baho qilishdi? So'rashmadi, dedilar, baho qilishgani yo'q. Ha, qo'l ushlab chap desa chiqmaydi. Ha, so'rab turishibdi endi klientlar. Pul berib yuborasiz aka, oxiri qadar o'zingiz yoqqan narx. Ma'qul kelsa aloqa chiqishadi. 9,5 bozorga 10 ming aytganmiz. Barakasida kelishamiz. Baraka o'tib beradi. Telefon nomerini aka? 99lik. 99 117 31 55. 117 31 55. Hmm. Aka, Alloh bozoringizni bersin, salomat bo'ling. Aka, Instagram, Telegramga obuna bo'lgan obunachimizga skuter o'ynatganmiz. Obuna bo'lib qolsangiz, nasib qilsa chiqib qoladi akam. Salomat bo'ling. Xo'p, rahmat. Aka. Assalomu alaykum. Akachimiz, yaxshimisiz? Mana qanaqa ekan? 2019 Aha, 195 ming yurgan. Aha. Jicha detali, ikkita detalida no краска si bor, DTP bo'lmagan. DTP bo'lmagan. Gazi? Gazi bor, temir. To'rtta baloni zo'r. Чехол polik, majigar putlari bor. Narxi nechi pul deyapsiz aka? Narxi 8150 dollar. Barakasiga o'tib beramiz. Uchinchi pensiya ekan? 3-pensiya 2019-yil. Gentra 195 ming yurgan. 8,5 o'tib beradi. Baho qilishdi? 8150, 8,5 ming emas. Baho qilishdi? Mashina purishlar 7,5 ming qilishadi. Mo'sha bu 7,5 ming qildi. TVga bossa berasiz. Beramiz. Telefon nomerini aka? 94 Aha. 501 94 501 02 72. 02 72. Aloqaga chiqish orqali dokumenti zo'r. Dokument muammosi yo'q, xohlagan dokument bo'laveradi. Qilib beramiz. Aka mana. Alloh bozoringizni bersin, salomat bo'ling. Musa Aftan Instagram, Telegram sahifasiga obuna bo'lganga 28 may kuni random asosida aniqlanadi. Skuter o'ynayapmiz. Normal skuter. Ehtiyot obuna bo'lib qo'ysangiz, foyda tegib qoladi. Salomat bo'ling. 50 so'm, 100 so'm va qiziganda bo'lsin aka, ko'ngil totdigan bo'lsa. Ma'lumotlar qanaqa ekan? Ayting. Hop, 2020-yil 35 ming yurgan, top-toza, salon holat. Hop, generalniy оформить bo'ladi. 76 ga beramiz puli, to'rtta yumshoq. Balon, 7600 baho qildim. Voy, 73 qildi. 73? 73, 74 turibdi. Telefon nomerini aka? Hop, 99lik 696 42 20. 2 112 ming yurgan, toza. O'sha bir qo'l salondan olgan odamni nomida генеральный оформить bo'laveradi. Shu Malibu bar, Mers rul, toza pultlari bor. Mehr berib qo'ygan ekanda. Ha, mehr berib qo'ygan, gazlari bor. To'rtta yangi yumshoq balonlar, archa balonlar qo'yib qo'yilgan. Краска si Краска si top toza. Toza. Narxi nechi pul deysiz? Narxini 9 mingga ozgina yo'l qo'yib beramiz. Baho qildimi o'zi? 8,5 ming atrofida baho qo'ydi. 8,5 atrofida. Baho qilib turishibdi. Telefon nomerini aka? 97lik. 250 16 61. 250 16 61. Ha. Aka, aloqa chiqishadi. Salomat bo'ling, akam. 2017, 212 ming yurgan, uchta пятно si bor kichkina kichkina. Hop. To'rtta eshik шумка, metan gazlari bor. 6800 ga beraveramiz. Kobul diskani qo'yib qo'ygan ekan. Ko'p diska bor, to'rtta yumshoq bor. Bozor baho qildi. Motor 6,5 ga bermaydi. Beshta purishga. Nomer Telefon nomeri. 94lik 762 88 08. 762 88 08. 2019, 225 ming yurgan. Ikkita eshigida краска bor, uchta пятно si bor. 6 mingga beramiz. Metan. Metan gazi bor, yumshoq baloni bor, to'rtta eshik шумка. Bozor baho qildi. Yo'q. 58 qildi, bermadi. 5800 qildi. Telefon 6 mingga nomeri. bo'lsa beramiz. 90lik 642 79 00. 642 42 79 00. 79 00. Nega trekkerchi? Narigisi 22 10 ming yurgan. 9100 kilometr yurgan. Top toza. Подножка bor, to'rtta yumshoq baloni bor. 16,5 dan tushib beramiz uni. Propan bilan qo'yilmagan? Yo'q, Toza. toza. 16,5 dan tushib beriladi. Bunisi 2024, 27 ming bo'ladi deb qoldi пробег i. Toza, propan gaz, yumshoq balon, краска toza. RS облицовка lar. RS облицовка, подножка, oyoqdagi balon yangi, 1000 kilometr yurmadi. 17,5 mingdan tushib beramiz uni. Nima, baho qilmaydi buni? Chiroyli. Yo'q. Bugun birinchi kun chiqishi bozorga. Hali baho bo'lmadi. Dokument qanaqa aka bilan? Dokument любой hujjat bo'laveradi. Dokument Hammasi. muammosi yo'q. Ha. Berdi. 2024 oq, Redline, to'rtta yumshoq balon, archa balon, RS облицовка, подножка. Temirga, ana propan gazi bor. Краска toza. Yurgani 39 ming. 17,5 ming kami bor uni ham. Men 17,5 ekan. 17,5. Bag'dagi Nice. Mana kimdan ekan aka? Ko'ring. Ma'lumotni ayta olasizmi? 20-yil. Краска si 5% eshigida bor. Oldi orqasi toza. Yumshoq diska baloni bor, Cobalt, ikkinchi pozitsiya, konditsioner bor, ABS bor, полик чехол i bor, tayyor mashina. 6900 ga beramiz. 6900. Baho qilishdimi o'zi? Ha, qilib turishibdi. 6,5 qilibdi. 6,5 66 qilib turibdi. Anka oblam sizdan? Ha, bizdan. Cobalt ma'lumoti qanaqa? Cobalt 22, 88 ming yurgan. Hop, краска si bitta крыло sida xolos, qolgan hamma joyida 100% O'ng toza. крыло, yuzaki? Ha, o'ng крыло yuzaki. Ha, полик чехол i bor. Ha, Yaxshi propan, balonlar, ha, yaxshi archa baloni bor. Propan, поколение gazi bor. Tayyor, minishga tayyor mashina. Narxini 10 250 ga beramiz. Краска toza edingmi? Bitta ish крыло sida, Ha, boshqa joyda Mercedes yo'q, bor. Ha, undan qolgan boshqa. hamma yo'g'i 100% toza. Mashina ходовой, yurishlari, motori вообще tiniq. Holat ideal holatda. 10 ming? 10 250 ga. 10 250. Aloqa chiqsa o'tib berasiz. Ha, o'tib beramiz. Mana 12 qanaqa ekan? 12 o'zim nomimda. 25 10 oktyabrda salondan chiqqan. Minilmagan, haydalmagan, 2600 kilometr yurdi. 2600. Ha, saqlangan mashina. Hop, 100% toza, top toza, Holat, chizig'i ham yo'q. Генеральный оформить xohlagan hujjat qilib beramiz. O'zimiz nomimizda nomerini ham подарка qilib beramiz. 701 oha. Ha. Narxi Narxi 11 900. 11 900. Ha, telefon nomerini aka? 97lik 212 01 01. 212 01 01. Nasiya Xudo ham bor. Ha, nasiyaga ham chiqarib berasiz. Qancha to'lovni qilishadimi boshida yo nolga ham berasiz? Boshida 50% qilishsa, 50% qilishsa, nasiyaga ham berasiz. Bizni kanalimiz Musa Avto Instagram sahifa, Instagram, Telegramga obuna bo'lgan obunachimizga Xudo xohlasa 28 may kuni skuter qo'yganmiz sovringa. Obunaga tasodifan kimgadir chiqadi. Randomdan прямой efirda aniqlaymiz. Obuna bo'lib qo'ysangiz, salomat bo'ling, aka. Rahmat. 2014 yili, aka, 336 ming yurgan. Holat, holatlari yaxshi holat. Kraskasi. Kraskasi bir 30% yo undan ko'proq bo'lsa kerak. Biz ham DTP bilmaymiz. bo'lmagan. Ha, biz ham minuvchi, hali bir ko'rsatib boshqa Ha, minuvchi. qilmaganmiz. Biz minuvchimiz. Narxini nechi pul deysiz, aka? 6 mingga qilib beramiz sizlardan. 6 ming. Oxiri, ha. Oxiri 6 ming. 6 mingga qilib beramiz. Telefon nomeri nechi, aka? 77 Ha? 062 0050. 062 0050. Xuddi shunaqa. Dokumentda muammosi yo'q. Generalisi general, оформить, оформить. Yo'q, оформить qilgan. Оформить qilib beramiz, xudo xohlasa. Оформить O'zimiz qilib generalniydamiz, оформить qilib beramiz. Ha, bo'ldi. Yil 16, 2016. 165 ming yurgan. Men olmaganman. Men olmaysiz. Puli 7,5 kam bor. 7500 baho qilishdimi, aka? Qilishyapti. Necha pul qilishdi? Ay, har xil endi. Eng issiq sizga yoqqan. 64 qilishdi. 64. Kraskasi qanaqa, aka? Orqa bagajda. Orqa bagaj kraska. Dokument qanaqa chiqadi? Muammosi shahar. Любой. Ana, general оформить. Bo'laveradi. Доверенность ham bo'laveradi. Доверенность ham berasiz. Telefon nechi, aka? Ya buni egasi asli safarda-da, endi men Berib sotib berasiz, sizga aloqa chiqishadi. 88lik 88lik 465 21 15. 465 25 15. 21 15. 21 15. Aka, salomat bo'ling, bozoringiz bitsin. Assalomu alaykum, aka, yaxshimisiz? Mana bular qanaqa ekan, akam? Bu 23 oktyabr. 23 oktyabr. 24 desam bo'ladi. 24 desam bo'ladi. Kraskasi Top toza. Yurgani 129 ming yurgan. Metan, propan. Metan. Gaz. Metan qo'yilgan. Narxini nechi pul deysiz, akam? Eng haligi. Berib yuboradiganingiz, zerikkaning narxi. Yo'q, 9,5 deyapmiz, kelishtirib beramiz. Baho qildim? Baho qildi, 9 ham qildi, 8 7 ham, 9. 87 8. 9. 9 ga qaynagan. Qaynagan 9 ga. Telefon nechi, akam? 90lik. 90lik. 215 215 80 84. 80 84. Dokument qanaqa chiqadi? Dokument оформление bo'ladi. Оформить ham generalni, generalni yo'q. Generalni hali qonun qoidasini bilmayman, lekin bilsam, agar o'xshab qolsa beraveraman generalni. Generalni siz nomingizda turadi mashina. U aka meni sho'qini oladi. Endi bal sistema chiqdi-ku. Bal sistema o'tkazib olsa bo'ladi odamga. Odamga o'tsa generalni beraveramiz. Aka, Alloh bozoringiz bersin, salomat bo'ling, aka. Ayting. 2015. Hop, 20-25% kraskasi bor. DTP bo'lmagan. Yo'q, DTP bo'lmagan, pechat oldi orqalari. Narxi 6,5 ming. Kecha yana yo'l qo'yib beramiz. 6,5 ming. Mexanika bu? Ha, mexanika. Mexanika Любой dachada. Dokument bo'ladi. Dokumentda muammosi yo'q. 6500. Oxir baho qilishdimi? Qildi. Necha pul qildi, akam? 61 qildi. 61. Telefon nomeri nechi? 94lik. 94lik. 501 501 32 05. 32 05. Bo'ldi, aka. Mana bu qanaqa ekan, aka? Ha, 23 yurgani 39 ming, kraskalar toza. Narxini qulayroq qilib berib yuboramiz. Tracker nimasi bu? Premera bu. Premera o'zi? Ha, Premera o'zi. Narxi nechi pul deysiz? 15 200 ga berib yuboramiz. Baho qildimi? Baho bo'ldi. Nechi pul qildi? 15 ming, 15 100 qaynab turibdi. Ha, 15 100 qaynab turibdi. Ha. Telefon nomeri nechi? 94lik 170 68 78. To'rtta yumshoq baloni bor, накидка lari bor, beramiz. Bo'ldi, aka. Hozir aloqa chiqishdan bergansizmi yo? Yo'q, narigi dehqonni o'zidan, u firma nomeri ekan, qiziqqanlarga ozroq beriladi. 25 Cobaltimiz ham bor. Qani? Uyda turibdi, olib kela olmadik. 25 Cobalt ham bor, aloqa 25 Ayting, ma'lumot Cobalt ayting. 21 ming yurgan, hamma yog'i bor, yumshoq balon, поличехол, propan gazlari bor. Uni ham 11,5 ga beraveramiz. Mashina o'ta taniq, nuqsonlari yo'q. Ko'rsatib olish. 11,5 ming beradi. 11,5 ga berib yuboramiz. Bo'ldi, aka, hozir aloqa chiqishadi. Salomat bo'ling. Katta rahmat. Xo'p. 2021 yil, Premier, toza, kraskalar top toza, yangi yumshoq baloni bor, полный шумка bo'lgan. 21 yil, 70 ming yurgan, narxi 20 800 aytdi, kelishtirib beramiz. Baho qilishdimi? Yo'q, so'rayverasiz. O'ta joyi bor, Bor, o'tib ha, beradigan joyi. Kelishtirib beramiz. 20 800 dan olib beramiz. A degan siznikimi? Ha, Equinox. Nima bu qanaqa? 2022 yil, 50 ming yurgan, kraskalar toza, 470 kilo eng fulli. Bu narxi 27 500. 27 500. Benzinda. Bu ham benzinda manisi? Ha, bu ham benzinda. Buni narxi nechi pul? 27 500 o'tib beramiz Equinox. Baho qilishdimi birortasi? Yo'q, hali endi. Telefon nomeri nechi, aka? 91lik 183 07 77. 183 07 77. Aka. Salomat bo'ling, Alloh o'zini bersin. Yili. Ha, 2016 yevro. Hamma joyda ishlaydi. Bitta kapot крыло da kraskasi bor. Kapot, крыло, усилитель lar top toza. 6,5 mingga berib yuboraman. Baho qildi? Yurgan 6400 shunaqaga baho bo'ldi, bermadi. Qancha 6 yurgan? Yurgan 200 ming. 200 ming yurgan. Yurgan halol 200 ming. Bag'idagi qanaqa? Bu avtomat 2015. Buni ham bitta kap, bitta крыло, shu chap tomon, o'ng tomon bitta крыло sida краска si bor. Bu ham 200 ming yurgan. Любой joyga tekshiriladi yurganini краска si. Nima atgan joydan boshqa joydan chiqsa o'zimga. Bu 6900 ga berib yuboriladi. 6900. Ha, 2200 ming yurgan xolos. Tekshirib, olib ketib, kim olsa ham bir kun minib, ustasi ko'rsatib, nima pul beradi. Dokumentda pul beradi. Dokumentda generalni ham chiqadimi? Любой dokument bo'ladi. Xohlasa hozir olsa, hozir qilib beraman dokument. O'zimiz nomimizda 5 ming qilib. Telefon nomerini chaqir. Telefon nomeri 97lik 263 73 37. 73 37 263, aka. Salomat Sizlar bo'ling. nominglardan kelsa 100 dollardan o'tib beraman. 100 dollar. Musa aftidan keldim desa, o'tib. 100 dollardan o'tib beraman. Gap yo'q Halol aka. gap. Hurmatimda gap yo'q aka. Salomat bo'ling aka. 100 dollardan o'tib beraman. Ikkalasidan ham 100 dollardan o'tib beraman. Hadiyasi bor sizlarga akalar, mana kanalimiz uchun. Salomat bo'ling aka. Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Aka, bezovta qildim. Yo'q, yo'q, Siz ishlamasdan bemalol. yaxshimi? Tejing. Ma'lumotlar qanaqa ekan aka? 2018 6 ming deb turibmiz, 220 yurgan. Краска si. Краска si endi mana shu eshigida bor ekanda, haligi MIP mashinasi bo'lganda, bu auksionda olingan. Ha. MIP xizmat mashinasi bo'lgan, o'shanga mana belda haligi narsasi bo'lganda, nima? Защита simi? Защита, o'sha xizmat mashinasiligi bilinib turish uchun краска qilingani ustidan endi mana oq qilib bir xil qilib qo'yilgan. Ha. Narxi nechi pul deysiz? 6 ming. 6 ming Baho bor. qilishdi? Ha, Nechi pul so'rab qilibdi? turishibdi. Qalbingizga yoqqan aka. 5 ming qilishdi. 5 ming qilishdi. Ha, o'zi bir 3 minut oldin ham. 5 ming qilishdi. 5 ming qilishdi endi. Tevasiga bosdi Qo'shsa, berasiz. Ha, xudo xohlasa. Metani bormi? Bor, metan 100 TL metan gaz. Telefon nomeri nechi? 99 691 07 82. 691 07 82. Aka, salomat bo'ling. Alloh bozorini bersin. Xudo xohlasa aloqa chiqishadi. Tinchlik sog' bo'lsin. Ma'lumotlar qanaqa ekan aka? 2011 aka. Aha. 1.8 motor. 5,5 ming debdi narxi. 2011 qancha yurgan? 406 ming yurgan. 406 ming. Metan qilib qo'yilgan? Propan aka. Propanmi? 4 поколение. Baho qilishdimi? Nuqsoni yo'q, ha, baho Nechi pul qilishdi. qilibdi? Hamma har xil aka. Sizga yoqqan. 4 ming, 4,5 ming qilib turishibdi. 4 ming, 4,5 ming qilib turishibdi. Telefon nomeri nechi? 90lik 093 32 32. 093 32 32. 32. Aka, aloqa chiqishadi. Alloh bozorini bersin. Salomat bo'ling aka. Albatta. Biz nafaqat moshinani qonunga zid bo'lmagan hamma narsani reklama qilib sotib beramiz. Ma'lumoti 2016, toza. 231 ming yurgan. Orqasida kapotida ikki joyda kichkina пятно si bor xolos, xudo xohlasa. Mexanika передача? Yo'q, avtomat. Avtomat. Narxi nechi pul deysiz? Narxi 8 ming deyapmiz. Baho qildim bozor? 6 ming, 6,5 ming qilishyapti, sotmaydi. 6 ming, 6,5 ming qilishibdi. Tevasiga bossa berasiz. Yana qaysi bor? Mana shu xolos, bitta xolos. Telefon nomeri nechi aka? 97lik 994 84 00. 994 84 00. Aka, hozir aloqa chiqishadi. Bugungi обзор imiz o'z nihoyasiga yetdi. Sizga qanday mashina narx navosi kerak bo'ladigan bo'lsa, bizning sahifalarimizga aloqaga chiqsangiz, albatta siz uchun o'sha mashina narxini bilib beramiz.